assalomu alaykum bugun sizlar bilan birgalikda tismaloqli spagetti tayyorlaymiz e. bu spagettini bemalol al qandli diabeti borlar dieta qilayotganlar yesanglar bo'ladi tavaga yog' va saryog' solib ustidan qiymani solib qovuramiz e. qiymani maydalabomiz yaxshilab e. ustidan piyozni to'g'rab solamiz aralashtirib ozginaga dimlab qo'yamiz past olovga o'n daqiqaga dimlasak bo'ladi chesnokni maydalab solib aralashtiramiz ustidan sabzini kubik kubik qilib to'g'rab solamiz va yana aralashtirishda davom etamiz pastroq olovda qovuramiz keyin ketidan pomidorni po'stini artib cho'perni maydalab solamiz ustidan tomat va qizil perezni maydalab solamiz tuz va paprika beş dakiqa, beş dakiqa sepamiz har bitta mahsulotimizni solganimizdan keyin besh daqiqa besh daqiqadan qovurib olamiz ozginadan pastroq olovda ta'bga ko'ra oregano sepamiz ketidan bir litrdan sal ko'proq suv quyamiz va ozgina qaynab chiqqandan keyin kashniчni to'g'rab solamiz va o'rtadan balandroq olovga o'ttiz daqiqaga dimlab qo'yamiz bu orada qaynab turgan tuzli suvga sismaloqli spagetti xamirlarini solib pishirib olamiz xamirni pishirish davomida aralashtirib turamiz bo'lmasa bir biriga yopishib ketadi xamirlarimiz pishgandan keyin bitta muzdek suvda chayib olamiz olamizda hamma suvini silkitib ozgina yog' bilan aralashtirib olamiz yopishib qolmasligi uchun yaxshilab aralashtirib tashlaymiz keyin rayhon barglarini yaxshilab yuvib maydaro qilib to'g'raymizda yarim tayyor bo'lgan sousimiz ustiga solib yaxshilab aralashtirib ustidan 1 stakan suv solamiz va 40 daqiqaga past olovga dimlab qo'yamiz orada sousimizni ezib ezib tashlaymiz shunda shirasi chiqib yana ham mazaliroq bo'ladi qirq daqiqadan so'ng sousimizni suvlari kamayib shira tortadi va shunda tayyor bo'lgan bo'ladi hmm, keyin bemalol xamirlarimizni olib chiroyli qilib likopchamizga solib ustidan tayyor bo'lgan sousimizni chiroyli qilib solib ustidan sirni tеркаni mayda tishidan o'tkazib sepib erimaydigan sirdan foydalanganinglar ma'qulroq manda eriydigan sir ekan shuning uchun eriydigan sirni so shu bilan chiroyli qilib ustini xohishga ko'ra dekor qilib dasturxonga tortishinglar mumkin bu taomimizni boshida aytib o'tganimdek bemalol qo'rqmasdan qandli diabeti borlar правильный питания qilayotganlar dieta qilayotganlar tayyorlab yecsa bo'ladi yoqimli ishtaha